Ko'ramiz, bittasi nechi pulga chiqar ekan. Bu onang emmagur. 31 ming, 32 ming ekan mana bitta donasi. Mayli, yesa yeb bizda onasini emsan. Kili bormi, opa? Atay katta salapanga soldirdim. Endi odamlar o'ylaydi, nima olib ketyapti ekan deb. 31 mingga shokolad oldim. Ko'rmaganni ko'rgani qursin. Demak, o'rtoqlar, sizlar bilan birgalikda hozir mana nima yo'q, qaniydi? Tushib qolgan bo'lsa, tishlab turib qo'yib qo'yganmi? Ichida yong'og'i bor ekan. Bu endi qog'ozi tilladanmikin, a? Cho'ta mayli. Hozir mazasiga birdan 50 gacha baho beramiz. Bismillah.